بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان آي روزسنه tutmaqni bizlarga farz qilgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Ramazon oyi kechalarini bedor bo'lib ibodat ila o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan Habib payg'ambarimiz Muhammad Mustafa'ga salavat va durudlar bo'lsin. Allohumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan va in shi'ta ja'altal hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, Ramazon oyiga bag'ishlab Ramazon oyi ruhiy tarbiya, qalbni poklash, axloqni sayqallash borasidagi suhbatlarimizni siz azizlar bilan bugungi kunda bo'ladiganini, qalbni poklash, axloqni sayqallash ruhiy tarbiya vositalari to'g'risidagi bo'limini davom ettirib, bugungi kunda ro'zani shu ma'noda, ya'ni qalbni poklashdagi tutgan o'rni, ruhiy tarbiyadagi tutgan o'rni, axloqni sayqallashdagi tutgan o'rni to'g'risida Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda qo'ldan kelgan ba'zi bir tushunchalarni taqdim etishga harakat qilamiz. Hammamizga ma'lum va mashhurki, Ramazon oyining ro'zasini tutmoq siz bilan biz mo'min musulmon bandalarga islom dinining 5 ruknidan 4-chisi hisoblanadi. Alhamdulillah, bir muncha ro'za tutish qoidalarini o'rganib, avvalgiga nisbatan anchagina ko'p kishilarimiz ro'za tutishni o'rniga qo'yib, ma'lum bir maqomga erishdilar. Bu tutayotgan ro'zamiz fiqhiy ma'noda ta'rifga muvofiq niyat bilan tong otgandan quyosh botguncha o'zini oziq-ovqat va shahvatdan tiyib turishdan iborat bir ro'zadir. Xo'sh, mana shu shaklda och qolib, chanqab, shahvatdan o'zini tiyib yurishni axloqqa qanday aloqasi bor? Ruhiy tarbiyaga nima aloqasi bor? Qalbni poklanishi nimadan iborat bu ma'noda? Mana shu savollarni o'zimizga berib javob axtaradigan bo'lsak, Ramazonni Sharif ro'zasini tutishni birinchi qadamidan xuddi shu ma'noga duch kelamiz. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom boshchiliklaridagi sahobai kiromlar Makka-i Mukarramadagi mushriklarni tazyiqidan, tahdididan, azob-uqubatidan dinu diyonatlarini olib qochib, Madinai Munavvaraga hijrat qilib kelganlaridan so'ng Hijriy sananing 2-yilida Ramazondan oldingi Sha'ban oyida Alloh taolo Qur'oni Karimdan bir turkum oyatlarini nozil qilib, Ramazon oyining ro'zasini tutmoqni farz qildi. Ana shu oyatlarni birinchi oyatini o'zida Ramazon ruhiy tarbiya mavsumi ekanligi bayon qilinadi. Alloh taolo marhamat qilib aytadi: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أي إيمان keltirganlar sizlardan avvalgilarga farz qilinganidek sizga ham roza tutmoq farz qilindi shoyatki taqvodor bo'lsalaringiz. Alloh subhanahu va taolo
bizning dinimizdan avvalgi yuborgan dinlarini barchasida ham roza ibodatini joriy qilgan ekan. Roza yangilik emas ekan. Alloh taolo bandalarini hidoyatga boshlash uchun din yuboribdiki, payg'ambar yuboribdiki, shariat joriy qilibdiki, hammasida roza ibodati bor ekan. Ana shu silsilani davomida dinlarning oxirgisi, mukammali, qiyomatgacha boqiy qolguvchisi, barcha zamonlar va makonlarda insoniyatga ikki dunyo saodat yo'lini ko'rsatib beruvchisi islom dinida ham Alloh taolo ro'zani joriy qildi. O'zining dinining ustunlaridan bir ustun qildi, rukunlaridan bir rukun qildi. Ana shu ibodatni joriy qilishdan maqsadni oyatni oxirida shoyatki taqvodor bo'lsalaringiz deb Alloh taolo ifoda qilyapti. Taqvo ruhiy tarbiyaning eng yuqori cho'qqisi hisoblanadi. Taqvo qalbni poklanishining eng muhim omili hisoblanadi. Taqvo axloqni sayqallashning eng muhim bosqichi hisoblanadi. Demak, Ramazonda roza tutishdan bosh maqsad bandada taqvo hissini shakllantirish va quvvatlantirishdir. Bu esa ayni ruhiy tarbiya, qalb pokligi va yuksak bir axloqiy maqom hisoblanadi. Mana shuni o'zi yetarlik. Roza ibodatini axloqqa bog'liq ekanligi, qalbni poklashga bog'liq ekanligi, ruhiy tarbiyaga bog'liq ekanligi insonni ichini obod qiladigan muhim omil ekanligini tushunib yetishimizga. Ramazon ro'zasini tutishning foydalari sonsiz sanoqsiz. Hisoblab oxiriga yetib bo'lmaydi. Lekin Qur'oni Karimda Alloh taolo atagan foydasi taqvo. Bu ulug' va buyuk bir maqomdir. Shuningdek, payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom ham ro'zani foydalarini, ahamiyatlarini juda oliy maqom bir yo'sinda bayon qilib berganlar. Ana shu nabaviy bayonlarning ichida roza aynan ruhiy tarbiya, qalb pokligi, axloq sayqali uchun muhim omil ekanligi bayon qilingan. Rasul akram alayhisolatu vassalom o'zlarining hadisi shariflaridan birida as-savmu nisfus sabri deydilar. Roza sabrni yarimidir. Sabr esa qalb maqomatlaridan eng yuksak maqomlardan biridir. Roza rozadorda sabr maqomini qoyim bo'lishiga, sobit bo'lishiga, umri bo'yi unga foyda berib yurishiga kerak bo'ladigan omillardan bir omil ekan. Mana shu haqiqatni biz yaxshi tushunib, anglab yetishimiz kerak. Roza ruhiy tarbiya mashoyixlarining aytishlaricha, ta'rif qilishlaricha 3 qismdan iborat bo'ladi. Roza 3 darajadan iborat bo'ladi. Birinchisi ommaviy roza, birinchi daraja. Ikkinchisi xoslarning ro'zasi. Uchinchisi xoslarning xosining ro'zasi. 3 daraja. Ommaning ro'zasi degani omma xalqni, hamma tutayotgan roza. Mana shu bugungi kunda siz bilan biz tutayotgan roza. Bu rozada avval aytib o'tganimizdek niyat bilan o'zini oziq-ovqatdan va shahvatdan tiyib turishni aytiladi. Kim niyat qilib saharlikka turib, og'zini bekitib, qornini oziq-ovqatdan saqlasa, kun botguncha farjini shahvatdan saqlasa, tamom. Bo'yniga yozilgan farz soqit bo'ladi. Mana shu ro'zani tutgan savobini oladi, maqomiga yetadi. Yetarlik.